Favqulodda vaziyatlar vazirligi matbuot xizmati xabariga ko'ra, Qamchiq dovonida kuchli qor yog'ishi oqibatida qor ko'chkisi sodir bo'lishi xavfi yuzaga keldi. Shu sababli kecha soat 22:40 dan dovon avtotransportlar harakati uchun vaqtincha yopildi. Yuzaga kelgan muammoni tezkorlik bilan bartaraf etish maqsadida tegishli idoralar tomonidan Favqulodda vaziyatlar vazirligi rahbariyati boshchiligida barcha zarur chora-tadbirlar amalga oshirilib boshlandi. Avvalo respublika idoralararo shtab tuzilib, uning qarori bilan ertalabki soat 6:00 da qo'shimcha temir yo'l qatnovi tashkil etildi. Mazkur reysda ular dovon yopilganligi sababli ushbu transport vositasidan foydalangan shaxslar Ohangarondan Farg'ona vodiysiga jo'natildi. Shu orada Favqulodda vaziyatlar vazirligi rahbarligida shu vaqt mobaynida yo'llar qordan tozalanib, yo'l yuzasida muz hosil bo'lmasligi uchun qum tuz aralashmasi sepilmoqda. Bundan tashqari dovon tepalariga to'plangan qorlarni majburan tushirish choralari ham ko'rilmoqda. Yaqin soatlarda dovon yo'li avtotransport harakati uchun ochiladi.